Vobkent tumanidagi 24-chi umumta'lim maktabida Vobkent tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli umumiy o'rta ta'lim maktabi direktorlarining ta'lim sifatini oshirishga qaratilgan o'quv seminari tashkil etildi. Hozir shu haqda. Vobkent tumani 24-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi texnologiya fanidan turli xil to'garaklarimiz tashkil etib kelinmoqda. Hozirgi kunda bu to'garaklarimiz quruqchilik yo'nalishlari hamda tikuvchilik, kaşnetçilik, floristika yönelişleri, mozmunçoğlarla işler yönelişlerimiz mavcud bülüb. Kızlarımız özlerinin kızıqqan yönelişleri de faaliyet olup olmaqdalar. Hazırki kunda bizning o'quvchilarimiz özlerinin biznes loyihalari bilan özlerinin xususiy tadbirkorlik işleri bilan shug'ullanib kelmoqda. Mamlakatimiz mustaqilligining 31 yilligi munosabati bilan o'tkazilgan tantanali yig'ilishda prezidentimiz ta'lim sohasini rivojlantirishni asosiy vazifalardan biri sifatida qayd etib, jumladan shunday dedim. Ta'lim sohasida farzandlarimiz zamonaviy bilim va ko'nikmalarni puxta egallashlari uchun eng qulay sharoitlarni yaratishni izchil davom ettiramiz. Buning uchun maktablarning o'quv dasturlari, o'qitish uslubi, darsliklar mazmunini tubdan qayta ko'rib chiqiladi. Haqiqatan ham sohaga qaratilayotgan alohida e'tibor tufayli ta'limni rivojlantirish masalasi davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Ushbu izchillik jabhada bosqichma-bosqich amalga oshirilayotgan islohotlarda yaqqol namoyon bo'lmoqda. Mamlakatimizda sohaga qaratilgan e'tibor ko'lami yildan-yilga kengayib borayotgani, o'quvchilarga ko'plab imtiyoz va yengilliklar yaratilayotgani haqida ko'p gapiryapmiz. Biroq soha xodimlarining bunga javobi qanday bo'lyapti? Vobkent tumanidagi 24-chi umumta'lim maktabida Vobkent tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli umumiy o'rta ta'lim maktabi direktorlarining ta'lim sifatini oshirishga qaratilgan o'quv seminarida ayni savollarga javob izlandi. O'quv seminarda Vobkent tumani xalq ta'limi bo'limining 2023 yilda amalga oshiriladigan istiqbolli rejalar hamda yangi qabul qilingan qaror farmonlarining mazmuni tushuntirildi. Tadbir davomida maktab direktorlari maktabda tashkil etilgan kasb-hunarga o'rgatish borasida texnologiya fandan oliy toifali o'qituvchi Saidova Munisa Habibovna rahbarlik qilayotgan mohirqo'llar to'garagi faoliyati bilan yaqindan tanishdilar.